Bugungi kunda yurtimizda oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'ygan oilalar soni ortmoqda. Xususan kichik biznes bilan shug'ullanish istagida bo'lgan hamyurtlarimiz uchun o'rdakchilik tejamkor va daromadli yo'nalish sanaladi. Ayniqsa suv manbalariga yaqin joylar va o'rmon hududlarida bu ish o'z samarasini bermoqda. Mavzuni muxbirimiz Bekobod tumanida o'rdakchilikdan mo'may daromad topayotgan tadbirkor haqidagi lavha bilan davom ettiradi. Tumandagi o'rmon xo'jaligi hududida joylashgan kichik xo'jalikda o'rdaklar fermasini tashkil qilgan Shuhrat akaning bu faoliyati bugun oilasining asosiy daromad manbaiga aylangan. Ijtimoiy tarmoqlarda o'rdakchilikka tomosha qilib qiziqishni boshladim. Qiziqib shetga bir kirib, mana shu yerda bu ko'lni ko'rdim, suv bor ekan. Demak dedim, mana shu yerda bir narsa qilsa bo'lar ekan deb o'rmon xo'jaligi bilan gaplashib, bu yerda shu 49 yilga ijara asosida olib, keyin bir 4 kilometr joyda mana o'rab chiqqanman sim bilan. Ko'p mana fermerlarimiz bor, shu dalalarning chetlarida zovurlar bor. Bekor yotibdi. O'sha zovurlarda masalan bir 200 metr o'rab turib, ichiga shunday o'rdak tashab qo'ysa-ki, indigotkani tashab qo'ysa, g'oz tashab qo'ysa, o'zlaridan o'zlari ko'payib, o'sha zovurlarning ichidagi xaslarni ham yeydi, qurt qumursqani yeydi, baqatonni yeydi, boshqa qilib kuni o'taveradi. Chiqim kam bo'ladi shu nima bor joyda deb gapirgan edim. Shu narsa qiziqish uyg'otdi shekilli, bu yil juda ko'paydi. O'zimdan ham kelib mingtalab olib ketishdi. Sotib o'tirishga hozir bizda hech qanaqa hojat yo'q, chunki har 2 kunda bir xaridor keladi, so'raydi, shunaqa bormi deb. Hozircha 3 ta ishchi bor. Daromadim 30 million, 40 milliongacha chiqyapti. Sof shunday bo'lyapti oyiga. Tadbirkorimiz bu yo'nalishda faoliyat boshlaganiga ko'p bo'lmagan va hozirda 500 tadan ortiq o'rdaklari bor. Qisqa muddatda bunday natijaga erishishda hokimlik tomonidan ko'rsatilgan yordam muhim omillardan biri bo'lgan. Unga zamonaviy inkubator qurilmasi topshirilib, sun'iy tarzda jo'ja ochirish imkoniyati yaratildi. Bu esa tabiiy nasldorlikka bog'liq bo'lmasdan yil davomida barqaror ishlab chiqarish tizimini yo'lga qo'yish imkonini berdi. Tumanimizda o'rdakchilikni rivojlantirish bo'yicha Fermerlar kengashi mablag'lari hisobidan yakka tartibdagi tadbirkor Rahimov Shuhratga inkubator qurilmasi olib berilgan. O'sha inkubator qurilmasi yordamida hozir o'rdakchilikni rivojlantirmoqda. O'rdakchilik ham bu shunday zo'r daromad ekanki, aholimizga, ishsiz yurgan yoshlarimizga, keyin fermerlarimizga mana dala chetida ozgina joy, maydonga ham dalaning chetida yo suvni bo'yida ozgina maydon bo'lsa, ozgina joy bilan, ozgina setka bilan o'rab qo'yilib, o'rdakchilik ko'paytirsa, birdaniga ko'payib ketadigan bo'lib, qo'shimcha ish daromad bo'ladi. Aholiga go'sht mahsulotlari, tuxum mahsulotlari yetishtirishda qo'l keladi ekan. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, o'rdaklar parvarishi nisbatan kam xarajat bo'lib, oddiy sharoitda ham shug'ullanish imkoniyati mavjudligi bilan boshqa chorvachilik yo'nalishlaridan ajralib turadi. Daromadiga ham uncha emas, mana shu odamni miyasi maza qilib dam oladi. Kelasan, mana keyin tabiat qo'ynida bu joylarni hech kim masalan ekin qilib o'stira olmaydi. Ikkinchisi bo'tlarda masalan mol, qo'y, tuyoqli hayvonlar boqish mumkin emas o'rmon xo'jaligida. Nima qilish mumkin? Mana parrandan tashab qo'ydik, hech qanaqa tabiatga ziyon keltirgani yo'q. Qaytanga o'g'it bo'lyapti. Mana ko'l bekor yotganda, ko'lning ichida bunda qarasangiz, mana o'rdaklar, g'ozlar o'sha yerda o'zidan-o'zi ko'payib, mana o'tlarning orasida nima deydi? Tabiat qo'ynida, yovvoyi tabiatda go'shi ham bozorga olib chiqsa suyukli. O'rmon xo'jaligini boshliqlari bu ishlarimni ko'rib, qolaversa tuman rahbarlari bu ishlarimni ko'rib, xursand bo'lishib, shuncha qilgan ishimga rahmat aytishadi. Qiziqish bo'lganligi uchun endi mana o'rmon xo'jaligi aytayaptiki, mana shuncha joy bo'sh yotibdi, daraxtlar o'sib yotibdi. Men uning ichiga suv chiqaryapman, qaytanga yana u ham foyda. Bu tomoniga bir 1000 ta kurka, 1000 tami 2000 ta kurka chiqib olib kelmoqchiman bu yilga reja bo'yicha. Ikkinchisiga shu yerda mana bir 8 gektar joy bekor yotibdi. Quruq qaqshab, hech qanaqa ekin o'smaydi, cho'l shunday. Foydalansa bo'lmaydi-da, suv ham yo'q yerda. Shu yerda endi tuxum yo'nalishida tuqadigan tovuqlar bor, nisushka. Shundan bir 20 ming, 30 mingta o'shaqa qishki yozgi joyini qilib, ventilyatsiyalari bilan zamonaviy usulda joylashtirmoqchiman, chunki mana to'kim ham bor. O'shaqa to'kulab olib kirib, uni ham kengaytirmoqchiman. Yana kamida Xudo xolasa keyinchalik bir 50 ta 60 ta odam shu yerda o'zi o'rmonning ichida ishlab, xalqimizga Xudo xolasa dasturxoniga go'sht, tuxum mahsulotlari yetkazish niyatimiz bor. Ushbu loyiha nafaqat oilaviy daromadni oshirishga xizmat qilmoqda, balki aholini ish bilan ta'minlash va oziq-ovqat xavfsizligini mustahkamlashga ham yordam bermoqda.